确实有蓝色梅兰小姐是。 Vau, zo'r tovar. Qidiramiz, topamiz. Tugadimi? Topdik-ku. Bu zamonaviy suv sepadigan avtomat batareyka orqali ishlar ekan hamda o'zi suvni tortib, o'zi uzoq masofaga sepib berar ekan. Undan tashqari komplektda mana bunaqa xavfsizlik ko'zoynagi hamda xavfsizlik kiyim bilan jihozlangan. Undan tashqari mana bunaqa kichkina mini pistoletimizni ham hozir sinab ko'ramiz birgalikda. Qani ketdik. Sinovni boshladik. To'ldirib olamiz. Hop. Hop. James Bond. Yiqitolmas ekan. Yiqitolmas ekan. Lekin stakanlarni hammasini yiqitib tashladi. Gap yo'q hozir. Sinovimiz ham zo'r o'tdi. O'zinglar ko'rganingizdek avtomatimiz zo'r suv separ ekan. Menga bu avtomat juda ham yoqdi. Xuddiki yoshligimni eslatib yubordi. Avtomatimiz bizga 35 dollarga tushdi. Aytgancha, bu pulga arziydimi yo'qmi? O'z fikringizni izohlarda yozib qoldiring. Like bosish ham esdan chiqmasin.